Assalomu alaykum, azizlar, qadrli yurtdoshlar, Biogomsk Toshkent kanalimiz a'zolari. Mana hozir kuz fasliga tayyorgarlik hamda mana biogomuslarimizni заготовка qilyapmiz hamda o'z egalariga yetkazib beryapmiz. Hozir issiqxonalardan заказ lar tushib turibdi. Mana упаковка larimiz 10 kilo, 20 litr hisobida hamda 5 kilo, 7 kilolik упаковка larimiz ham bor. Mana shu biogomuslar. Mana tayyor, готовый gruntlarimizni tayyorlanish jarayonlari: torf, perlit, vermikulit, biogomus hamda qo'shimchalar qo'shiladi, fosforlar bor. Mana hozir tayyorlanish jarayonida bemalol tuvaydagi gullarga 100% ishlasangiz bo'laveradi. Mana tayyor gruntlarimiz 10 kilo, 20 litr hisobida. Bularni ham xarid qilishingiz mumkin. Ko'p qavatli xonadonlarda tuvakka solishga tuproq, yana qo'shimchalar bo'lmaydi. O'shaning uchun mana shunaqa mahsulotlarni olsangiz, bemalol ko'chatni o'zini tuvakka o'tkazsangiz bo'ladi. Hech qanaqa boshqa qo'shimchalar qo'shilishi shart emas. Mana ko'rishimiz mumkin. Juda ham ajoyib. 5 kilolik, 7 kilolik упаковка larga упаковка qilinyapti. Ya'ni biogomusni har qanaqa o'simliklarga bemalol foydalansangiz bo'ladi. 100% chuvalchangni o'tgan 1 yil davomida Kaliforniya chuvalchangni yeb, organizmni o'tkazgan. Juda ham mayin holatda. Bemalol 0,4, 0,3lik kassetalarga ham urug' ekishga tavsiya beramiz. Nava shaklida ham mana biogomuslarimiz xarid qilishingiz mumkin. Nava shaklida ham biogomuslarimiz bor. Bizning manzilimiz Toshkent viloyati Qibray tumanida. Toshkent shahar, Toshkent viloyati bo'yicha доставка larimiz mutlaqo tekin.